Hammaga salom, do'stlar, sizlar bilan yana Geymerlar kanali. Xo'sh, bugun men yana yangi bazamdaman. O'tgan bazam yana grif bo'ldi, grif. Grif bo'lgandan keyin biz Nethergami, oddiy olammi, bilmayman. Bo'pti, xo'sh, nima qilmoqchi. Ha. Bugun sehrlash stolini yasamoqchiman va sizlarga bitta syurpriz aytmoqchiman. Biza 42 ta obunachi bo'ldik. Bunday ko'ryapsizlarmi? Biz уже 42 ta bo'ldik. Ko'ryapsizlarmi? Hammasi sizlarni sharafinglar bilan. 55 ta bo'lsangiz, bitta shunqor aytyapti. Epic set taxlab beraman. 50 55 ta bo'lsangiz, ana eng zo'r set sanlarniki zirh oltinmidi? Z oltimi? Bilmayman, shu Z oltin nima degani ekan, a? Shu hech bilmayman, shu videolarda ko'rgan bo'lsam ham. Xo'sh, bizaga shakar qamish kerak, shakar qamish. Xo'sh. Oddiy olamni qurish kerak edi bazani. Nimaga Netherga quladi? Bo'lsin, yo'q shakar qamish. Yeb nima kim bu? Lat Nurbek, Nurbek chaqmoq qaytargich. Imperator elitrasi oddiy Unbreaking bilan Medium qo'shilganda qanaqadir sehrli joylari yo'q mana. Qanchada ekan? Bizga adashmasam 12 ta kerak bo'ladi. 800 olaman. Xo'sh, yana kerak. Yana bitta kerak. Bo'ldi. Xo'sh, endi menga kitob kerak, oddiy kitob. Oddiy kitobni nima qilaman? Mana buni ham bitta olib. Xo'sh, qayerga qursam ekan? Mana shu yerga quramiz. Qishloqni tuxum bor, hali qo'ygim kelmayapti qishloqni. Xo'sh. Mana, mana, mana. Xo'sh, mana, mana. Ba'zan nimagadir kichkina qilib qo'yibdi, men unga kattaroq qil, zo'rroq qil desam. Xo'sh, qaqa. Taxtga o'xshab qoldi. Rostini taxtga o'xshab qoldi. Bitta bizaga kerak, bittani qo'y va sindir. Bizga kitob beradi. U enchanted table. Ядерный bomba bor, qaranglar. Warp mine olganman. Mine debman. Xo'sh, lapis kerak, lapis. Shulkerimda adashmasam lapis bo'lishi kerak. No, mana lapis. Vo'h, shuncha narsam bor. Voy, avtobus yerda yo'q. Qo'y, esdan chiqib qolibdi. Bu yerda bu avtobus yerda o'chirib qo'y. O'chiramiz. Bo'ldi. Shuncha narsam bor ekan, bilmabman men. Qo'y, otgancha qo'ymayman emasmi? Sal g'alati bo'lib hozir nechinchi daraja? Ha, daraja. Necha g'alati bo'lib qoldi. Do'stlar, necha g'alati bo'lib qoldi. Ping. Yana ping, yana ping. Eski akkauntim yana banga uchradi. Eski akkauntim banga uchradi. Shunga siqilib video olmayman qaytibdi o'zimga o'zim. Bora berdim, lekin mana video olaman sizlar uchun. Ko'ryapsizlarmi? Sizlar uchun hamma narsani qilaman. Xo'sh, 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 xo'sh. Yana bormikan? Ovozim sal past bo'lsa, sal tomog'im achishyotdi. Epic set olish uchun like and subscribe bo'ldi. Keyin RTPga bitta cho'tki koordinatalarga ham qo'yib ketaman. Z Flame'ni ko'rayotgan bo'lsangiz, salom. U mana kitob javonlari qancha ekan? Donalib olish kerak buni. 14 bittada 800 oldim. Bu bo'ldi. Nimani o'rniga buni bu yoqqa sal g'alati bo'lib qoldi. Bo'laveradi. Mana buni ham sindirib tashlasak, hayot musaffo. Nima bu? Menga intal, nima bu? Menga intalim uchun magnit bor. Ey, yo'q, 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 hozir buldozerni ukasidan sindirsam, lekin unda dabdalab ketadi hozir hamma yoq. Biliq. Qani, qani, qani. Xo'sh, mana shu yoqqa qo'ysak, orqasidan mana bundoq qo'ysak. Vo, shuni ham xato qo'yamanmi? To'xtanglar, mana shunaqa qilsa tursa. Buldozerni ukasi emas bo'ldi. Sindir. Buni boltada sindiradi-ya. Esdan chiqyapti. Bu yoqqa qo'ydik. Oho, shuncha narsam bo'lganmi? Man bilmasdan yurgan ekanman. Ya, ikkinchi blazer odam kerak menga. Menga adashmasam mana shuncha kerak. Bo'ldi, 10 ta yetadi. Buni ol. O'ychani nima kerak, nima kerak? Aytgancha hamma omad, omad, ishingga baraka deyotganligi uchun rahmat alohida. Tayoqcha. Yo'q, tayoqcha bo'lsa, mana buni sindirilgani kerak menga. Yarimtalik kerak. Sindirilgan. Adashmasam, yo'q, buni oddiy yarimtani o'zi. Craft, eng qiyin craft mana shunikida. Charxlovchiniki. O, mana charxlovchi. Ikkita. Bitta kerak. Eng qiyin craftlardan biri bu charxlovchiniki. Mana chutki turdi. Jon uz. Al kim team bo'ladi, nolim PvP qilishni bazasi bor bo'lishi kerak, team bo'ladi. Voh, nima bu? Biza unga nima qilishimiz kerak? Oldin shu meni do'stim edi, keyin cho'pqordi. Cho'pporish yomon, cho'pporish yomon. O'sh, mana sal dabdala bo'lib qoldi-ku. Qusish yo'lagi kerak bizga. Nima endi? Nimani qusamiz unda? Umid bu bazada region yo'q, mazax grif qilasizlar desam ishonmanglar. Bu yerda 22 ta cham region bor. Shunqol bilan qo'yganmiz. Qani deya? O, mana bunaqa keldi bizga. Qusish yo'lagiga. Bo'sh. Mana bitta yopib qo'yamiz. Mana bitta buz. Yaxshi, yana bitta buz. Tushib ketishim o'zidan. U tagida bir milliontacha lava bo'ladi. Mana shu qusish yo'lagi bo'ladi. Ili hozir. Eng tagida bo'ladi. Lava kerak. Chunki oldingi ba'zanda qusish yo'lagidan rosa qusardim endi. Nimaga tushdim? Rosa ko'p qusardim, keyin bug bo'lib qotib qolardi o'yin. Qusganda. Shu qo'y. O, ana qo'yildi. Endi shu yoqqa maza qilib qusamiz. Kirkam tashlab olay dedim, qusish yo'lagiga. Aytgancha bu nezlikda yonmaydi. Lekin qo'rqib ketdim, olmos bo'lsa lekin. Qani turibdimi? Bo'ldi. Voy, o'lib qolay dedim, Qusish yo'lagiga maza qilib qusamiz. Bu qusish yo'lagiga qusmayotgan ekanman, bitta qusish. O'lsam qo'rqib ketdim. Qusish yo'lagi ishlamayapti. Mana bu yoqqa tutish kerak shiftni bosib. Bir marta endi Artigraf o'ynayotgan paytimda nima desam bo'ladi? Pak qilib lavaga tushib ketganman. Hamma narsam lavada. Yonib ketgan, nezit ham qilmaganman. O'zi nezit qilmoqchi bo'lganman, yuruvdim shu nezitdan. Mana bunaqa izlab. Chunki bundan kuchaytirgichdan ko'paytirsa bo'ladi, bundan qilib. O'shani izlab yuruvdim, keyin lavaga tushib ketganman. Olmosli narsalarni hammasi duboyobod bo'lib ketgan. Xo'sh. Endi men mana bunaqa yasashim kerak. Mana hammasiga yasaymiz. Ikkita yer solayotganman hali, keyinroq yana ko'proq, zo'rroq baza qilishga harakat qilaman. Aytgancha ikkitacha baza reyd qildim bugun. Kecha deganim. Endi mana shu yerda yuruvdim. Bitta nimasi paqqa deb mana баг bo'lib ko'rinib qoldi. Ko'ringandan keyin o'zi bazani yugurib olsam, baza ekan. Shuncha narsalarni bazadan oldim. Bitta epic кирка ham chiqdi, u sovg'asidagi. Keyin bu anarxiyaligi uchun dinamit bilan portlatib yubordim. Mana чётко bo'ldi, taxt bo'ldi. Sal mana buzib tashlasa, olib bu yoqqa qo'ysa, lekin zo'r bo'ladi. To'xtanglar. U o'zi mani kitobchavonni yasa olaman-ku, ha. Mo'sil. Yesa. Opana. Endi bizaga daraja kerak. Daraja inventarimda yo'q. Bor ekan. Bitta darajani olamiz va sepamiz. Bitta medium tushib qolsa ekan. Qishloqqa medium tushirib sotsa bo'ladi, medium bilan. Hammaga xayr, sizlar bilan yana Gamerlar kanali bo'ldi. Ko'rishguncha.